5. qism. Biroq Gulmira o sivatni ko'ribla tushidiki, xiyolidagi yilqi qonliq chelakni esiga ilib, qo'rqib ketdi. Ondan tezli o'ziga kelib, u ishlarni o'ylamaslik uchun diqqatini boshqa yoqqa burmoqchi bo'ldi. Talatning singlisi Tannaz diktor riyosatchilik kasbining o'quvchisi bo'lib, hozir ta'til vaqti bo'lg'ashqa, uyda ta'til o'tkazgach, o'rganishni puxtalayotdi. Shu topdimi u o'ylining talbarangliq peshayvonda askarlardek to'stirguncha beshiga 3 poch kitobni ustilab qo'yib ilib, xuddi bir kimni oldida turg'izib qo'yib, shuningga so'zlayotgandek qo'llarini mos harakatlantirib, so'z mahorati mashq qilyotdi. Bizning uyda 4 taqcha, 4 lisi taqtaqcha, boshdagi taqcha, oq taqcha, chetdagi taqcha, chak taqcha. Gulmira qiynonisining havolasi bilan o'ylining kun petish tarbiga joylashgan yozliq oshxona uyda qozondagi to'g'ri qo'rmisining qaynishini kutib turadi. Tannozning qiliqi va gaplari uningga bakli qiziqarli tuyulib, ixtiyorsiz ich-ichidan chiqarib kuldi. U Tannozning harakatlariga zo'xlinib qarab turganda, gaz o'choq ustidagi to'g'ri yepiq qozon purqirab qaynag'il turdi. Endi qozonga ozroq tuz quyib, ondan so'ng piyoz va ko'kmushni selish kerak edi. Gulmira ittik berib tuvoqni ochdi. Ochdi-yu, qattiq chiyqirab, tuvoqni nagidir cho'rladi. Qozonda qaynayotgan to'g'ri qo'rmisi uningga qiyib qizil qonga melinib turgan kichik balning kesilgan put qo'llardek ko'rinib ketgan edi. Gulmiraning vaqirg'inni anglagan Tannaz beshdagi kitoblarni irg'itib tashlab etib, o'qdek yugurgan peti oshxonaga kirdi. Bog'dan liq bir sevat meva ko'tirib kirgan mo'maymu oldirab tinib oshxona uyga undi. Nemish bo'ldi yanga? Oy, qizim, nim bo'ldingiz? Bir yeringizni ko'ydirib olmagansiz? Munda qiling, men qarab baqay. Mo'may bilan qiyin singil uning qo'llarini o'rib-cho'rib qarabmu, hech qanday g'ayrilikni sezmadi. Ammo Gulmiraning tatirib ketgan chiroyidan uning qattiq qo'rqib ketganligini bilmak tas emas edi. Nim bo'ldi qizim, tuyuqsizla? Mo'may ikkinchi qitim so'raganda Gulmira to'limi sulg'un holda duduqlab javob berdi. Boshqa ish yo'q ana. Choshqon baka. U yolg'on aytayotdi. Lekin hozir shundoq demasa, bu ishlarni Mo'may bilan singilga tafsiliy ishondirib bo'g'ilib bo'lmaydi. Qiyni opasining ko'ngli bir oz joyiga tushdi. Ha. Yezi degan shu balam. Chashqan, qurutqo'ng'izlar to'liya bu. Tamoqdan keyin shularni yo'qotadigan doridan qo'yib yutay. Nech kunga qolmay izlasakmi tepilmaydigan bo'lib ketadi, ha? Qo'rqmang qizim, ha? Tushuntirishlar mushunchilik bo'ldi. Tannazmi yengisiga tatliq jilmayib qo'yib, Mo'may hozirla terib kirgan o'rikdan nachtalni qo'liga ilib, yana o'yliga chiqib ketdi. Bizning uyda 4 taqcha, 4 lisi taqtaqcha, boshdagi taqcha, oq taqcha, chetdagi taqcha, chak taqcha. Tannaz eg'iz mahorati mashqini davomlashtiryotdi. Qozon beshiq Mo'may o'tgan bo'g'ashqa, Gulmira cho'mishni qiynonisiga berib, asta o'yliga chiqdi. Bizning uyda 4 taqcha, 4 lisi taqtaqcha. Oppoq yozliqdan harakat kiyim kiyib olgan Tannazning shu topdagi turqi Gulmiraga tushidagi doktor ayoldek ko'rinib ketdi. Uning ko'z oldidagi Tannaz bilan doktorning siymosi damma-dam almishib ko'rinib, ichiga yana qo'rqinch tushdi. Qolaymaqan xiyolning yana o'ziga hujum qilish oldida turganligini g'uvo his qilgan Gulmira Tannazga davomli qarab turishdan yaltiyib, dahlizga kirib ketdi. Tannazning ovoz mashqi bu yerga anglanib turadi. Ovoz anglayvergan sari doktor ayolning siymosi uning ko'z oldida goh paydo bo'lsa, goh g'oyib bo'lib, o'ziga sirlik qarab turgandek bilinadi. U ovozni anglamaslik uchun dahlizning ichkarisidagi uyga kirib, eshikni yopdi. Uy ichi g'uvo yo'riq bo'lib,
tamgı beynəpşirənglik pərdilər taşlanğan. Yerge otqaşdək giləmlər silinib, mihrab şəkillik tam təktisiga kanvay güllük yotqanlar çıraylık qatlanıb, liqqida tizib etilgan idi. Gülmira gilam ustida putlarini uzun so'zib, tamg'a yo'linib o'ltirdi. Bu uy intayin salqin va rohat baxsh edi. Kunduzdagi pishg'irim issiqda holi qolmagan Gulmiraga bu salqin qo'ymayaqdi. U shu holda o'ltirib, bara mugidashga boshladi. U tushida mushu uyga kirdi. Andın xuddi hozirgidek putlarini uzun so'zib o'ltirdi. U o'ltirib bo'lib, uy ichiga tafsiliy ko'z yugurtayotganda, buningmi ishkirsdagi uydan qiyin singlisi Tannozning ovoz mashqi anglandi. Gulmira o'rnidan turib, ishkirki uyning eshigi oldiga keldi va avaylab ishtirib, eshikni ochdi. Ishik ichidan 5 qadamcha shiraqliqqa tortib qo'yilgan qiyniq beynafshi rangdagi qilin parda u tarafni to'sib turadi. Gulmira qadamini bakli ehtiyot bilan yo'tkab kelib, pardani qayradi. Parda orqasi quyuq tuman o'rab turgan doirasi noma'lum bo'shliq bo'lib, tumanning quyuqligidan qo'l yetim yerdagi narsani ko'gili bo'lmaydi. Uzun o'tmay tuman az-azdan süzülüp, etraf g'uva ko'rinishga boshladi. Oppoq kirlik operatsiya qaraydi. Ekranda o'z go'shini o'z titib yeyotgan bolaning surtini ko'zitib turgan homiylik tekshirish uskunasi. Uning nerisida operatsiya saymonlari tizib qo'yilgan temir jasa. Yerda kichik qalay Çilek içinde qip-qizil qon. Nədandır anlayatqan o'qish ovozi. Oxirgi tumanlar süzülüb aziyotgan bo'shliqda oq kiyimlik bir gavda ko'rinishga boshladi. U gavda pichirlab turib bir nimalarni deyotdi. Gulmira uning gaplarini anglayolmadi. Lekin tumanning süzülüb azlishi bilan ovozi yuqurlab, oq kiyimlik gavdining chiroyi aniq ko'rinishga boshladi. Bizning uyda 4 takcha, to'rtlisi takcha. Boshdagi takcha oq takcha, chetdagi takcha chaq takcha. Doktor ayol qip-qizil qonlar soqib turgan o'lik bovoqni beshiga ilib, o'r turgan holda Tannoz aytgan so'z mashqini takrorlayotdi. Gulmira qo'rqqandan ayanchliq ingriladi. O keyinga dojimoqchi bo'lib, qadamini yo'tkishiga tamga yo'linib qoldi. Lekin bu tam Gulmira bayilib bu uyga kirganda qayrib ochgan qilin pardlik eshik o'rniga paydo bo'lib qolgan edi. U tam tarafga burilgan aman ayolning ovozi o'shgan edi. Bu holdan hayron bo'lgan Gulmira u tarafga burilib ayol turgan joyga qarab edi. Yeliqi qonliq yalang'och bovoqning so'qib turgan tirik bir dona yurakni beshi ustiga qo'yib ilib o'r turganligini ko'rdi. Bola Gulmiraning qarishi bilan bayqi so'z mashqini deyishga boshladi. Bizning uyda takcha, to'rtlisi takcha. Boshdagi takcha, chetdagi takcha, takcha. Gulmira chiyqirib uyg'onib, buqildab yig'lab ketdi. Uni dasturxonga chaqirish uchun kirib, uyning eshik tutqichiga qo'l uzatgan Mo'mayning shirki qartida qilib oldi. Mo'may darhol eshikni ochib, ikki qo'li bilan beshini qamoqlab, titrab, g'azrab o'ltirib yig'layotgan kelinini ko'rdi, ham uning yeniga yugunib o'ltirib, kelinni quchoqlab oldi. Nim bo'ldingiz, jinim bolam? Yig'labsiz-g'u. Sizni nima narsa buncha qo'rqitibdi?
Keling balam. Yurkingizni tinchlantirib qo'yay, hech ish bo'lmaydi. Qo'rqmang qizim, qo'rqma. Qo'rqib janpini chiqayli deb qolgan Gulmiraning o'rnidan turg'idek madori yo'q edi. Mo'mayga yordamlashib, yangisini yo'ligili kirgan Tannaz Gulmiraga xuddi yiliqi holatliq doktorda ko'rinib ketdi. Gulmirani azaldan bu holatni ko'rib baxmagan Tannazning yangisining to'xtamay yig'lab, o'zini ittirib keyniga dojiyotganiga zotli aqli yetmaydi. Meni tutma. Menda nertiring. Menga yaqin kelma. Paxtaning ichida cho'g'ni saqlag'ili bo'lmadi. Qabohatlik qo'rqishdan keyingi shig'izoriga ulgurib qaytib kelgan Talat onasining ko'ziga maqtak qadilib turib elishi bilan hamma ishni tavatdi. Mo'may boshda o'g'li bilan kelinining o'zi bilan birga turg'ili kelish sababining hargizmi o'zining holidan xabar ilib hamro bo'lish uchun emas, balki Gulmirani yolg'iz qo'ymaslik, qo'rqinchli xiyollardan qutuldirish uchun ekanligini bilganda mayli deydisimu mayli deyamadi. Ko'ngli og'irdi. Har qanday ishda ayolini o'zidan muhim o'ringa qo'ydiganligini his qilib ümidsizlendi. Arqadan balasını aldırıp yetiştek muşundaq çoğun işdimi, Mo'mayga bir eğiz tinibmi qo'ymay, hamma ishda o'z maylicha qaror chiqarib, xohlagancha bir taraf qilganiga qattiq xafa bo'ldi. Talatning opsi kelindan olinmagan ochiqi bilan o'g'liga koyidi. Sizlarning nazaringlarda zodi men bormi yo'qmi? Sen degan oilamizga birdan bir er kishi, yana kelib birli o'g'il. Keyninga sursangmi? Unumay aldırab to'yingni qilishimmi? Baldiroq navri ko'rib, ballaringni beqib qatoriga qo'shib berish uchun emasmi? Balam, oilam demisang, ishlab pul tepib nima qilsan, ha? Uningdan ko'ra, uydan chiqmay menga amina bo'lib yenimda tur. Maoshim ham bog'dan kirgan kirim bilan sendek baladan 5 ni beqib ketalayman. Balaliq bo'lishni xohlamasang ajrashib ket. Nima qiladi bekadan beka oila qurib? Xahning qizini ota-onasini ayirib uyga akilib elib. Mo'may ana shunday koydi. Koygandimi, qizim sana aytay, kelinim sen angla degandek, bar ochiqini tiliga yig'ib, zaharlik nashtarni o'g'li orqali keliniga sanjib oldi. 5-qism tugadi. Altıncı qism. Mo'may ana shunday koydi. Koygandimi, qizim sana aytay, kelinim sen angla degandek, bar ochiqini tiliga yig'ib, zaharlik nashtarni o'g'li orqali keliniga sanjib oldi. Shu kundan boshlab Mo'mayning Gulmiraga bo'lgan muomalasi butunlay o'zgardi. Ilgirgidek nima ish bo'lsa voy balam deb turmaydigan. Qizidanmi chora ko'rib, qalbini tingishmaydigan. Yigimba deganini etib tayyorlab, qilaymikin degan ishni uningdan burun bitirib bermaydigan bo'ldi. Gerçi bu ishlardagi mas'uliyatni Talat o'z ustiga ilib, onasiga balani tug'mang deb men aytgan edim deb turib olgan bo'lsa-mu, sazgir ona ishlarning haqiqatini allaqachon tushunib bo'lgan edi. Talat bo'lsa ne onasi tarafdor bo'lishni, ne ayoliga ko'ngil bo'lishni qamlashtirolmay kesilib Gulmiraning bu uyda turishi taslashdi. Chunki Mo'may bilan qiyin singlisi uningga tangli so'g'uq muomala qilishga boshlagan edi. Mo'mayning so'g'uq muomalasi o'z beshimchilik bilan navrisini oldirib atgani uchun bo'lsa, qiyin singlisining so'g'uq muomalasi osh kundagi qo'pol ishtirish, silkib keyniga qichish va o'ziga niyati yomon o'g'riga qilgandek nachar muomala qilgani uchun bo'ldi. Ishlarning tafsilotini bilgandan keyin ko'ngliga olmaslik uchun ko'p tirishgan bo'lsa-mu, lekin yangisiga burunqidek yaxshi muomala qilolmadi. Qarab turib navramni o'ltiribsiz-a? Qarang-a, bola o'lib qopti-ku. Mo'mayning qiyib qizil ko'zlaridan g'azab ushqunlari chaqnaydi.
Quchiqida badani qonga bo'yalgan yiliqi bola o'lik holda so'zilib yotadi. Mo'may Gulmiraga koyib etib, avvalgidek ko'z yosh qildi. Sizni mushundan qiladi demaganmidi? Menga yaxshi kelib bo'ladi desam, nevramni o'ldirdingizmi? Mo'mayning ko'zlaridan yosh o'rniga qon oqdi. Azroq oq aralashqa boshlagan sochlari asta-asta oqirib, chiroyi barbara qo'rqinchliq. Ko'zlari cheqir. Tishlari bo'rnikidagi o'tkir va uzun bo'lib ketdi. Gulmira bu o'zgarishdan cho'chib, Mo'mayga gap qilmoqchi bo'lib edi. U qo'lidagi bolaning jasdini putidan tutib sangiltib, Gulmiraga yaqin keldi. Gulmira qo'rqinch dastidan vaqirmoqchi bo'ldi. Ammo ovozi chiqmadi. Dal shu chaqda Mo'mayning kayni tarafidagi qorong'ulikdan tanmas chiqib keldi. Hamda so'z mashqini boshladi. Bizning uyda to'taqcha, to'tilisi taxtaqcha, chatdagi taqcha, altaqcha. Uning mashqi boshlanishi bilanla bola jasad ko'zni ochdi. Ondan puti osmonga, beshi yerga sangilgan holatda viliqlab kulishga boshladi. Hamda Mo'mayning butun badanidan qon saqiyotdi. Qattiq chirqirab uyg'ongan Gulmira tatliq uxlab yotgan hammalarning oromini buzdi. Bayqi dahshatni qancha qilibmi ko'z oldidan ketkizamagandan keyin erg'i esilib bo'qildab shig'ladi. Talat! Sağlamaz adamı. O yılıq koşağını okumasınca. Tüttakçını anda demişsin. Anda demişsin ben kokuadım Talat. Çelikçiligim kalmadı. Çelikçiligim kalmadı. Ben sana kandak kılma. Kandak kılma. Talat ayolini bezlash uchun bar amallarni qildi. Biroq hammasi foydasiz bo'lib o'tdi. Bu kecha hech kimga xayrlik bo'lmadi. Mo'maymi, Tannazmi, Gulmira bilan Talatmi tong otquchi qayta ko'z yummay chiqdi. Atsi saharda ishqa berish bo'lmaslik to'g'risida ishkilinib qolgan Talat oxiri Mo'mayning daviti bilan ishqa mengishga taraddud qildi. U mengishdan burun singlisini chaqirdi. Bundaq desam, ko'ngliga kelmasin. Hozir yangang aloyida ahvolda turibdi. Sen o'qib mashq qiladigan heliqi to'ttakcha degan tez so'z mashqi uningga ta'sir qiladi ekan. Shuni anglasa ko'ziga oldi nimalar ko'rinadigan o'xshaydi. Shunga yangang uyda bachaqda amal bor. Shu mashqni qilmagan bo'lsang, o'maqsanlam. Menga yordam qilganing bo'lib qolsin. Bo'lamdi? Hay bu aka. Talat gaplarini tugitib, singlisining engikini yengil chimdab qo'ygandan keyin uning gap qilishga tamshalganiga parvo qilmay ishiga yurib ketdi. Shunda qilmasa, yana bir maydon datalash yuz beradi-da, ko'ngilsizlik teriladi. Singlisining ochchig'i yomon bo'lgan bilan mijazi tuz. Ozroq vaqt o'tganda hammani unutib qoladi. Unutib qolmagan taqdirdami bu gaplar uchun yangisi bilan so'roqlashib yurmaydi. U shularni o'ylab xotirjam edi. Mo'may baqqa mevalarning yeniga chiqib ketdi. Tannozning yangisi boyada eg'iz mashq qilish cheklangashga, o'ma onasi bilan baqqa chiqib, shu yerda mashq qilmoqchi edi. Yolg'iz qolmaslik uchun bu uyga kelgan Gulmira yana yolg'iz qoldi. U o'ziga xiyol surgidek vaqt bermaslik uchun uylarni tozaladi. Avval pak-pakizi serib supurib,
Andın orunduk üstel, işkaplarını sürtüp paqırtıb etdi. İşkaplarını sürtüp atqanda, tuyuqsuz kichik işkapning bir qanat ishiki ostidan sirg'ib chiqayotgan qonga ko'zi tushib qoldi. Gulmira buning xiyoliy tuyg'u ekanligini biladi. Shunga ko'zlarini uvulab, beshini silkib keyin yiliqi bir qanat ishikning ostiga yana qaradi. Bu qitim sirg'ib chiqayotgan qon ko'rinmadi. U xotirjam bo'lib ishini davomlashtirdi. Qisqali vaqtdan keyin yiliqi ishikning ichi tarafdan ishik chekildi. Oshma deb askartatdi uni qandaqdir bir ogohlantirib. Ochadekdi tuyg'usi uni da'vat qilib. U o'zini sezmagan holda asta qo'lni uzatib ishikni ochdi. Ishkap ichida butun badani qonga bo'yalgan yiliq bola ishkap tagiga choplashib o'ltirib, likiltab so'qib turgan oshi yurakni ikki qo'lda chin qamallab tishlab yavatadi. Gulmira qo'li bilan ig'izni tutgan peti talog'i shugurdi. Biroq ishik etik qatma-qat shal qo'yib mixlab etilgan edi. U qo'rqinch qayg'usida o'zini darizlarga urib, qilin pardalar tortilgan darizlardan birini ichib, shu yerdan chiqib ketmoqchi bo'ldi. Ammo tunji bag'an parda keyindagi darizi bo'lmay, egiz tambib chiqdi. Bu yerda darizi bo'lish kerak-ku. Qiynadi. U shundoq deb yig'lagancha ikkinchi derazaga bordi. Ammo pardani zarb bilan qayirgan Gulmiraning ko'ziga ko'ringani oxalatliq ayol qon yo'q chelakni ko'tarib o'ziga qarab turgan kangri uchuqchilik bo'ldi. Gulmira keyniga yotdi. Qo'rqinchdan titrab, öksüp yig'ladi. İşikning yo'chuqdan qarab, birasdan yordam talab qilmoqchi bo'ldi. Lekin u yo'chuqdan qarmoqchi bo'lgan ishik g'oyib bo'lib, izda tuman aralash ko'k rangli uchuqchilik paydo bo'lib qolgan edi. U bu uchuqchilikqa chiqmaslikni o'ylanib turganda, uchuqchilik ichidan uchay ig'ir so'rib olgan qon badanli kichik bola chiqib, uning oldiga keldi. Ondan jiyaklari qaridab, ishg'an ko'kish ko'zlarini uningga tikib, daqiqa turgandan keyin ichinishliq bir holda yig'lashga boshladi. Gulmira bolaning yig'isiga chidamay, ikki qo'li bilan quloqlarini etib oldi. Shu hamon yig'i ovoz to'xtab, kulgi ovozi angladi. Gulmiraning quloq tubida aks sado qaytirishga boshladi. Quloqini qo'yib ko'zlarini ochdi. Qayoqqadir g'oyib bo'lgan bolaning yig'i ovozi
yeli ham ağlanıp durardı. Balanın orunda payda bolup qalğan ağ çaşlıq, böğrü çişlik qeyni anısı onunğa qatılıp qarab durardı. Ana! Gülmira şu gapni degüçe Momay böğrü tuyuqdan qo'llari bilan uning gelini bo'g'ib, yerdan ikisi ko'tarib vaqirdi. Nevram qani? Uni qanday o'ldirdin? Shu chaqda balning shig'i ovozi texmi kuchayib, orqadan bu ovoz chikki bo'lib anglandi. Gülmira gap qilolmay kekeshlab qoldi. Üçüncü bir avaz. Üçüncü bir balning ovozi anglandi. Jina halqomiga kelgan Gülmira har yon qarab shig'lagan, kulgan bolalarni izlayotganda böğrü suratiga kirgan Momay uning qonidan texmi ching siqib turib silkib etyapti. U Momayning qo'lidan ushgan peti qonqib berib, ichiga liqqida qon to'ldirilgan yiliq chelakka tushib ketdi. U qon ichida tunchuq bo'lib, bir laylan, bir cho'kib, chelakdan chiqishga harakat qilayotganda qoyalardandir doktor ayol paydo bo'lib, qo'lidagi bir siqib go'shtni uning og'ziga tiqdi. Uning ko'zlaridan dahshatli yig'ib turibdi. Bu senin balam. Ağzını aç. Balağını içine sep koyay. Balağını içine sep koyay. Momay bilan Tannaz chirqirgan ovozni anglab, bog'dan yugurishib kirganida Gülmira o'zining qonini ichga qo'llab siqib, uyning bir bulinga naqtilvagan bo'lib chiqdi. Bu manzarani ko'rgan ona bola ikkalan dong etib turib qoldi. Momay bilan Tannazni ko'ribmi o'ziga kelanmagan Gülmira xiyoliy tuyg'usidagi bo'r suratli qayni onasining qo'rqinchidan qutulolmagan bo'g'ashqa yeniga kelib o'zidan gap so'rg'ash, o'z qonini bo'g'ib olgan qo'llarini ajratish uchun harakat qilayotgan qayni onasini birli turtib ostiga besib olib, noli faryodiga qaramay bor kuchi bilan uning gelini siqishga boshladi. Tannaz qancha kuchapmi onasini Gülmiraning qo'ldan qutqizib ololmay, bir chetda tashlanib turgan sanduq yopqichini ilib, uning bo'yniga soldi va gelini bo'g'ib turib, birli kuchap paga tarafga irg'itib tashladi. Bu tuyuqsizlikdan cho'chib esiga kelgan Gülmira yerga besilgan gullik chiniqishga tegib, yerilgan beshdan saqiyotgan qonni qo'lining kayni bilan surtdi. Surtdi-yu, qip-qizil qonga milangan qo'lini ko'rish bilan tang, go'yo oldingi ishlar qilchi esida yo'qdek, birli chirqirab, o'shidan ketdi. Qo'rqib ketgan Momay to'xtamay yutilaydi, asraydi. Uning chiroyi va lavlari ko'kirib ketgan bo'lib, gap qilgudek mag'duri qolmagan edi. Onasining va yangisining holdan qo'rqib ketgan Tannaz nima qilarini bilmay, yili onasining, yili yangisining yeniga yugurib, birdan paypetak bo'lgandan keyin Talatga telefon qildi. Bir soatdan keyin aloqasida bo'lgan holda qaytib kelgan Talat ayolni ko'rishdan burun onasi so'g'uq buyruq bilan uning oldiga chiqdi. Ayolingni bugunli doktorxonaga apa. Gapimni tushundingmi? Ro'yi kasalliklar doktorxonasiga apa. Mundaq ketaversa o'zimiz sarang bo'ladi. Seni sarang qiladi. Mening endi taqtim qolmadi. 5 minut ish bilan bo'lib qolsam, birdan qiyachiya bo'lib ketgan. Nemishdi deb aldirab kirsam hech yo'q. O'zi bilan o'zi urushib, o'zini o'zi bo'g'ib, chiqirib yig'lab yurgan. Qan, bola, axalatli ayol doktor, operatsiya ko'rdi. Voy voy, nima degan qalaymaqan gaplar u? Bizga ko'ringan narsalar, uningga nemishqa ko'rindi.
Çoqum neresinden çatak çıqqan gap. Nevramni öldürgəndək bir günlər seni mi öldürüp koymasın? Vaxtida apırıp davalat. Talat gap qılanmadı. Көз yaşlarını to'xtatamay, peshonasi tengilgan holda hammaga qo'rqimsirab umchib qarab o'ltirgan Gulmira texmi bechora edi. Mushu necha kun ichida o'ruqlab, necha yilliqidan ketgan Gulmiraning tuzukrak tomoq yeb baxmag'iniga bir necha kun bo'lib qolgan edi. Üstü başlarımı burunqidan ratsiz, çaşları çuvilgan bo'lib, qaysi kundan boshlab g'irim qilib, o'zini tuzashtirib baxmag'ini aslayolmaydi. Talat chorasizlik to'kilib turgan ko'zlarini onasiga tikdi. 6-qism tugadi.